homiladorlik va tug'ruq muddatini aniqlash. Maqsad: homiladorlik va tug'ruq muddatini aniqlash. Ko'rsatma: barcha homilador ayollarda tekshirish usullari. Jihozlash: kalendar almashinuv kartasi. Oxirgi hayz bo'yicha: ayollarda oxirgi hayzning birinchi kuni so'rash kerak. Nigel formulasi: oxirgi hayzning birinchi kunidan 3 oy ayirib 7 kun qo'shiladi. Aniqlangan muddat orqaga hisoblanib, tug'ruq muddati aniqlanadi. Ovulyatsiya bo'yicha: homilaning birinchi qimirlashi bo'yicha. Birinchi tug'uvchilarda 20 haftada. Qayta tug'uvchilarda 18 haftada. UZI bo'yicha: UZIda o'tkazilgan kundan hisoblangan hafta kunidan aniqlanuvchi kunga hisoblanadi. Poliklinikaga birinchi tashrif kuni. Pachadon o'lchami, pervaginum aniqlanadi.